hayotiy shiorim doim hayotda birinchi bo'lish va birinchilikka intilish doim bu sohib qo'ldoshev u asli samarqanddan u rossiyaga ish izlab kelgan millionlab muhojirlardan biri o'ttiz beshga kirgan o'zbekistonlik mehnat muhojiri hozirda sankt peterburgda yashaydi u stomatologiya mutaxassisligi bo'yicha samarqand tibbiyot bilim yurtini tamomlagan ammo ishga joylasha olmasdan rossiyaga muhojirlikka ketgan tibbiyot mutaxassisi rossiyada ham ish topa olmasdan kvartira ta'mirlash ishlari bilan shug'ullanishga majbur bo'lganini ozodlikka so'zlab berdi men o'zim stomatologman medikman o'shaning uchun boshqa ishlarda ham ishladim to'g'risi men o'zimni kasbimdan boshqa ishlar menga to'g'ri kelmadi qurilishda ishlardim kvartira remont o'sha kvartira remont qilganmiz birgalikda shularga qo'shilib endi dokument tayyorlashingiz kerak keyin o'zingizni xarajatlaringiz uchun birinchi o'sha qurilishdaman под ключ kvartira remontda ishlaganmiz bir uch oy mobaynida uch oydan keyin уже qurilish menga to'g'ri kelmasligini bilib keyin moshina арендовать qilib taksida ishladikda o'sha taksida ishlash mobaynida уже izlay boshladikda o'zimizga kerakli anaqani stomatologiya bo'yicha arenda kabinetlar yoki arenda stomatologiya bo'yicha keyin русский nimalarga borasiz ularda ko'proq anaqa dokumentatsiya bo'yicha ko'p narsa so'raydi qog'ozlik nima qila olasan deb qo'lingizdan keladigan nimani so'ramaydi faqat dokument bo'yicha qog'oz xullas sizni tasdiqlab berish kerak edi haqiqatdan zo'r spetsialist ekanligini o'zingiz emas keyin xullas qiynalib qiynalib nima qildikda oxiri bir klinikani liteyiy to'qqizda bir klinika bor edi o'sha yerda arendovat qildik ikkita kreslosi bor edi uch kishi bo'lib ishladik boshida keyin shuhrat shuhrat aka degan bir xorazmlik shuhrat hoji shuhrat mulla deydi u bunday qurilish sohasi bo'yicha ishlaydigan aka birinchi main, bo'lib menga o'sha odam доверие qilib menga спонсировать qilganda o'sha bir joydan klinika ochib berib оборудование hamma narsani sotib olib berib doktor mana ishlang sizni anaqangiz bor kelajagingiz bor ну bizga поддержка qilib mana shu motivatsiya berib и ham finansiviy jihatdan yordam qilgan odam u kishi men ham o'sha kimdandir yaxshilik ko'rdimmi xudo xohlasa mana o'sha vatandoshlarimizga o'sha musofirda yurgan barchaga qo'ldan kelgancha yordam qilyapmiz xudoga shukur ancha qiyinchiliklarni boshdan kechirgan sohib hozirda tish davolash klinikasida shifokor ko'pchilik o'zbekistonda o'ylashadi bular yerdan supurib olib kelyapti pulni debda aslida ular qanchalik qiynalib qanchalik anaqa qilishini tasavvur qila olmaydida rossiya stomatologiya bozorida men o'ylayman biz hali jambunday yuqori anaqani zaft qilganimiz yo'q uning asosiy mijozlari markaziy osiyolik mehnat muhojirlari u migrantlarning o'z sog'lig'iga e'tibor bermasligi achintiradi deydi bu yerga hammasi ishlagani kelgan menendi hammasi ham deyolmayman masalan boyagi savolingizga ham o'sha javob bo'ladi masalan ko'pchilik stroykada masalan oliy ma'lumotlar ham kelib turib stroykada qolib ketib yoki bir o'zini anaqasi muqim ishida qolib ketyapti boshlangan qanaqa ish bo'lsa qo'rqadi yoki boshqa qiladi o'sha ishda işte qolib ketyapti men aytmoqchi bo'lganimki bizni o'zbek xalqini shundayki ular o'zini oilasini o'zini vatanini o'zini nimasini juda judayam yaxshi ko'radida o'shaning uchun bu yerda masalan besh yuz dollar pul ishlasa yonida sherigidan yuz dollar qarz oladidagiina olti yuz qilib pul jo'natadida va o'ziga qoladigan pul o'ziga uchun olib qolmaydi men o'zimga bo'ladigan pulni ishlab olaman deydida lekin aslida o'sha ishlayditgan pulini o'zi ishlayapti o'zini sog'lig'i uchun o'zini bir yurish turishi uchun o'shaning uchun nima demoqchiman ular ishlaydigan puldan masalan o'zlariga ham ozgina olib qolib o'zlari uchun sog'lig'i uchun bir nima qilsa jamg'arib borsa yoki bir o'zi uchun xarajat qilsa yaxshi bo'ladi chunki o'zlari endi bu sog'liqda aytib bo'lmaydi ertaga nima bo'ladi sohib qo'ldoshev rossiyada mehnat muhojirlari sog'ligiga hukumat a'zolari e'tibor qaratishi kerak degan fikrda masalan davlat uchun bitta telekanal ochish hech qanaqa katta anaqa jalb qilmaydi deb o'ylaymanda m men fikrim bo'yicha masalan bitta tibbiyot yoki bir medisiнa degan bir kanal ochib turib o'sha yerda masalan har bir doktorni chaqirsaki leksiya o'qib turib tishingni vaqtida yuvish gigiyenaga rioya qilish bo'yicha masalan aholiga tibbiy anaqani chim mediklarga nisbatan televizorda ko'rsatsa odamlar masalan serial ko'p ko'rmasdan bitta kanalni almashtirib meditsina bo'yicha masalan bosh og'rig'ida birinchi yordam yoki kuyishda birinchi yordam yo tish og'rig'ida birinchi yordam o'sha kerakli ma'lumotni o'zlari topib olaveradida sohib qo'ldoshev o'z yurtdoshlari uchun katta tibbiy markaz ochishni niyat qilganini aytadi endi orzuyim nasib bo'lsa o'zimni bir avtorskiy klinikamni ochib xudo xohlasa chiroyli qilib o'zimni rayonimda o'zimni bir tug'ilib o'sgan joyimda xudo xohlasa bir chiroyli <laughs> endi bu ha rossiyadan tashqari endi rossiya nuqtai nazaridan xudo xohlasa mana bu o'zimizdan kelganlar muhojirlarni talab istaklari keyin ularni bir sharoitiga qarab turib bir kompleksni лечебный центр qilmoqchiman nasib bo'lsa ayni damda rossiyada mehnat qilayotgan muhojirlarni tibbiy sug'urtalash tizimi joriy etilgan ammo mutaxassislar bu tizim migrantlar ehtiyojlariga javob bermasligini gapirib keladi xususan fuqaroviy ko'mak tashkiloti yuristlari mehnat muhojirlariga majburiy sotiladigan sug'urta polislar hatto zaruriy tibbiy xizmatlarni qoplamasligi va ular uchun barcha muolajalar pulli bo'lib qolayotganini aytib keladi mehnat migrantlarini tibbiy muhofaza qilish tizimi jiddiy tanqidlarga uchrab kelayotgan bir vaqtda rossiya dumasi muhojirlarning tibbiy ma'lumotlari yagona bazasini yaratishga qaratilgan yangi qonun qabul qildi unga ko'ra vaqtinchalik yashash doimiy yashash yoki ishga ruxsatnoma olish istagida bo'lgan xorijliklar majburiy ravishda rossiyalik shifokorlar ko'rigidan o'tadi